Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Yana sizlar bilan Yog'imjon. Bugun YouTube'da blogerlik darsimizning 3-chi qismini boshlaymiz. Ya'ni YouTube'da g'oya tanlash. Ammo seni gaplashib o'tdik. Shu maqsadimiz pul topish yo'li. Endi g'oya tanlaymiz va undan keyingisiga xudo xohlasa kanalni ochib g'oya tanlashda ham qanaqa bo'ladi g'oya tanlash? Bitta xonaga kirib olib yotsangiz o'zingizni g'oya kelib qolmaydi. Uning uchun nima qilish kerak g'oya? Birinchi o'rinda oldin aytganimdek o'zingizni qiziqishingiz. O'sha qiziqishingiz, o'sha ishlab yurgan, qilib yurgan ishingiz bo'ladi. O'sha orqali yo YouTube'da ko'proq kimnidir ko'ryapsiz, qaysidir kanallarni ko'rasiz, qandaydir yo'nalishda, qandaydir kasbda bo'lishi mumkin, ko'ryapsiz, o'sha sizga yoqadi. O'shalardan ko'rib, g'oya kelib chiqadi, yoki kitob o'qib ko'rasiz, yoki bir yaxshi bir kino ko'rib ham g'oya kelib qolishi mumkin, yoki bir ko'chaga aylanib kelib ham o'zingizga g'oya kelib qolishi mumkin, atroflarga qarab, yoki bir toqqa chiqib kelib. Hammada har xil. Masalan, menda siqilsam yo bir nimadir o'ylamoqchi bo'lsam, xonaga kirib olmaymanda. Shunday chiqaman ko'chaga, yuraman. Farqi yo'q yerga. Bir joyga borib kelaman. Shunchaki yuraman. O'sha yurish davomida fikrlab, o'sha hamma o'ylovlarimni, nima o'ylov bo'lsa, hammasini o'sha jarayonda menga keladi o'sha. G'oyasi bo'ladimi yo'q? O'zim bir nimandir o'ylab olishim kerak bo'ladimi? Bir joyga o'tiribmas, yuraman. O'sha yurib, o'sha yo'l-yo'laki bo'ladi emas. Sizda balki boshqachadir. Hammada har xil. Muhimi g'oya o'zidan-o'zi kelib qolmaydi, yotsa. Izlanish kerak. Kitobga ko'ring, yo bir o'sha katta-katta blogerlarning videolarini ko'ring. Faqat o'zbeklar emas, rus Amerikani katta-katta blogerlarni ko'ring, tilini tushunish shart emas. O'zini tutishini, keyin prosmotrlarni ko'rasiz, podpischilarni ko'rasiz. Qayerdan uncha odam unga qiziq, nima sababdan o'ziga qiziqtirgan odamlarni. O'shanga e'tibor qilib, boshqalardan nimasi bilan ajralib turadi, o'shalarga e'tibor qilsangiz, o'zi sekin-sekin g'oya kelib boshlaydi. Hozir sizlarga sana beraman yo'nalishlarni YouTube'da blogerlikda. Xo'sh, birinchisi. Siz bir qo'lingizdan bir nimadir kasbingiz bor, qo'lingizdan keladi. Nimadir yasash, hunarmandchilik bo'lishi mumkin yo o'ymakorlik bo'ladimi? Yoki tikuvchimisiz? Yoki to'qiysizmi? Yoki har xil suvenirlar yasashda yaxshi ko'rasizmi? O'sha naqa videolarni, o'sha tayyorlash jarayonini videoga olishingiz mumkin. U nima deydi? Handmade deb qidirsangiz YouTube'da bor o'sha videolar. Yo life hack bo'lishi mumkin. Ular soqov videolar desa ham bo'ladi. Unga gapirilmaydi. Muallif ko'rinmaydi, faqat qo'l ko'rinadi. Bir kishi videoga olib turadi, nima qilib qolgan o'sha siz ishingizni qilasiz. O'sha polni ish bo'lgandan keyin videoni montaj jarayonida tezlashtirib qo'yishingiz mumkin. Uni ham ko'ruvchilar soni ko'p. Ham unda shunisi yaxshi, u soqo videolarni bitta o'zbeklar ko'rmaydi uni. Butun dunyo ko'radi. Siz joylashtirayotgan paytingiz faqat o'zbekcha yozmaysizmi? Inglizcha yozishingiz mumkin. O'zbekcha ham qo'shasiz. Butun dunyo ko'rishi mumkin. Prosmotr juda ham ko'p bo'lishi mumkin sizning ishingizga qarab, mahoratingizga qarab. Keyin o'rgatuvchi yo'nalish, bu ham misol siz darsliklar o'tishingiz mumkin YouTube orqali yoki kompyuterda monitor bilan har xil programmalarda ishlashni o'rgatasiz.
Yo'q, bo'lmasam sinfxonada учебный центрларда bo'ladi-ku. Doskani yonida kamerani qo'yib dars o'tasiz. Nima bilan bo'lsang o'z mutaxassislik bo'yicha. Bu ham bir yo'nalish. O'sha har doim shu ishni qilasiz. Agar sizda kamerangiz, kartasini zo'r kamerangiz bo'lsa, yani qimmat 2,5-3 ming dollarlik kamerangiz bor qo'lingizda, mikrofonlari ham zo'r. Siz tabiatni videoga olishni yaxshi ko'rasiz. Bu ham bir yo'nalish. Toqqa chiqasiz. O'sha daraxtlarda, o'sha bahor paytlari, misol qishki qor bilan burkangan daraxtlarda, chiroyli manzaralarni olasiz tog'larda. O'sha ham bir yo'nalish. Qushlar sayrab turgan bo'lishi mumkin. De ko'rgan odamda bahri dili ochiladigan videolar tayyorlasangiz, bu ham bir yo'nalish. O'sha vlogingizda o'shanaqa yo'nalishda ham qilsangiz, unda ham faqat o'zbeklar ko'rmaydi uni ham. Unga gapirmaysiz, siz ko'rinmaysiz. Agar ekranda oldiga chiqish kelsa, uyalsangiz. Retseptlik videolar joylashtirish mumkin. Ovqatni retsepti. Handmade o'xshagan. Bu ham bir kishi video ko'rib turadi, faqat qo'li tushadi. Ovqatni qilasiz. Xohlang gapiring, xohlang shuni yozib, retseptlarni yozish bilan ham qilish mumkin. Agar gapirishga ham uyalaman deydigan bo'lsangiz. Keyin yana prank videolar. U lekin judayam ommabop bo'lib ketadigan, tez ko'tariladigan yo'nalish. Prank deganda birovni ustidan kulib tashlash emas, hazil. Hazil bo'ladi-yu. Ma'noli, o'sha odamlarga bir ibrat bo'ladigan, da'vat bo'ladigan, yaxshilikka chorlaydigan videolar bo'lishi mumkin. Nimada televizorlarda ham chiqib qoldi-ku. Bir bola ich og'rib qoldi. Yalonan. Hamma xola so'rayapti, nima qilyapsan, nima bo'lyapti, tez yordam chaqirayin deb. Hech kim bee'tibor bo'lmadi, shu odamlarni reaksiyasini tekshiryapti. Yo boshqacha yo'llar bilan pul tashlab qo'yib ham yo'l ko'chaga xafa bo'lish yo'llarda chiqaryapti. U chiqardi bo'ldi degani emas. Siz o'zingizni joyiga qiling shu narsalarni. Yoki mikrofon bilan bitta kamera chovib yuradi sizni. Odamlarga savol javob qilishingiz mumkin. Har xil so'rovlar o'tkazishingiz mumkin. Eng ommabop bo'lib ketgan o'sha savol javoblarda yo'lovchi dasturi Azon TV'da. O'sha misol bo'la oladi. Mana odamlarga shuncha foydasi tegyapti. Hamma o'shandan foyda olyapti. Lekin o'sha bu yo'nalishlarda ichida eng tez rivojlanadigani ham eng mashhur bo'ladigani bu blogerlik. Ya'ni shaxsiy o'zingizni blogingizda olib yurasiz, video blog. O'ziz chiqasiz. Hozir men ham siz bilan shunday gaplashyapman. Samshu, unga yo'nalish xohlasangiz o'sha blogerlik bo'lasiz, bloger bo'lasiz, o'zingizni ko'rsatasiz. Faqat unga sal ozroq mehnat qilish kerak. Kamera bilan hayajonlanmasdan gaplashishdi. Ozgina mehnat bo'ladi. Keyin uni ham o'zini mas'uliyati bor. Bloger bo'lganingizdan keyin xohlagan temada gapirasiz. Xohlagan temani olib chiqishingiz mumkin. Masalan, ovqat qilishingiz mumkin, retseptini ko'rsatib, o'zingizni ko'rsatasiz, ya'ni qo'lmasin, chekkaga video qo'yib, ovqat qilasiz. Tovuqqa sayrga chiqqan paytingiz dam olgani, do'stlar bilanmi, boshqa oilaviy manzaralarni videoga tushirasiz, buni ham qo'yaverasiz. Hayot misol, xohlasangiz har kun video olasiz. Kunlik nima ish qilyapsiz,
Vlogger erkin inson. Vlogerlikda qanaqa desam bo'ladi? Alohida shaxsiy telekanal deb atasam bo'ladi. Boshlig'i ham o'zingiz, hisobchi ham o'zingiz, buxgalter. Agar televideniye bilan solishtiradigan bo'lsangiz, diktor ham o'zingiz bo'lasiz, montajchi ham o'zingiz, video operator ham o'zingiz, kameraga olasiz. Hammasi o'zingiz. Erkin odam. Faqat unga ko'proq izlanish, ko'proq kitob o'qish kerak, dunyo qarashni oshirish kerakki, hozir men gapiryapman, hozir o'zimdan qo'limdan kelgancha gapiryapman. Kuzatib turganlar ichida qanchadan qancha aqlli odamlar bor. O'shalarga o'zizga jalb qila olishingiz kerak. Lekin foydasi ko'p. Masalan, deylik, handmade videolar tayyorlaysiz. Unda faqat o'sha tayyorlayotgan narsalaringiz va qo'lingiz tushadi. Tayyorlayotgan nimadir yasayotgan bo'lsangiz, o'sha yasayotgan narsangiz mashhur bo'ladi, ko'rinadi, hamma ko'radi. Retseptli videolarda faqat o'sha retseptlar tarqaydi. O'sha ovqat bo'ladimi, pishiriq bo'ladimi? Yo boshqa. Nimada video darsliklarda ham shunday. Siz hamma programma qilishni o'rgatyapsizmi? Montaj qilishni o'rgatyapsizmi? U o'sha o'rgatayotgan narsangiz mashhur bo'ladi. Lekin blogerlikda faqat siz ko'rinasiz hammaga. U o'zini salbisi ham bularga nisbatan sal mas'uliyati bor. Ko'proq o'zingiz sizga ishlashingiz kerak. Lekin o'sha ham daromadi o'shanga yarasha bo'ladi. Shuning uchun ham videomni, darsligim nomi YouTube'da blogerlik deb nomladimki, o'sha blogerlik haqida ko'proq qo'limdan kelgancha ko'rsatib bermoqchimanki, o'shanda foyda ko'proq.